Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana ish jarayonlarimiz ketib turibdi, xudo xohlasa. Tayyor kotellarimiz bor. Mana шлифовка jarayonidan xudo xohlasa o'tdi barisi. Опрессовка dan chiqdi. Краска ga kelib turibdi mana. 150lik, 300lik kotellarimiz mana, do'stlar, запас da. Xudo xohlasa. Do'stlar, kuzatishda davom etinglar. Котёл izlab yurgan do'stlarimizga поделиться etib qo'yasizlar. Aksiyalarimiz davom etyapti mana, do'stlar. Bular hammasi uchli pechdan bo'lgan, xudo xohlasa. Ochiq sistemaga hammasi. Eshiklari водяной ham bor, без водяной ham bor eshiklari, xudo xohlasa. Kotellarimiz верхний горелый kotellar. Xudo xohlasa, краска lab tayyorlab beramiz. Запас da turibdi mana, do'stlarimiz, xudo xohlasa. Bemalol заказ qilaverasizlar. O'ng chabini qarab qo'lni ishlab beramiz mana, do'stlar, xudo xohlasa. Заказ beraverasizlar. Ishlarimiz davom etyapti, do'stlar. Davom etamiz. Xudo xohlasa, заказ beraversa do'stlarimiz, sog' bo'lasizlar. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh.